Bo'lmasa dizenteriya bo'lasan. Axir bu romantika. Nega tushunmaysizlar? Romantika bu romantika. Qayerdan ham tushunarding romantikani? Baribir ham ozodalikka rioya qilish kerak. Ha, to'g'ri gapiryapsan. Ozodalikka rioya qilish kerak. Bor, xalaq berma. Olmani romantika qilish kerak, romantikani yubish kerak. Jo'chining orasi bo'lsa bitta. Keling, mana. Tayyor bo'ling. Bir ta'zirimiz berib qo'yarkanman, ha? Bir ta'zirimni berasiz, bir ta'zirimni berasiz. Anchadan beri ta'zirimni bera olmaysiz. Endi bir yuring-chi. Men boshlayman. Bolalarni nima qildingiz, o'quvchilarni? Bolalar nima? Majlis o'tkizlaring dedim, ikkichilarda muhokama qillaring dedim. Boblaysiz. Men ham bolalarni agar toldin odalardan topib kelsanglar, savat yasashni o'rgataman deb aldab chiqarib yubordim. Savat yasashni bilasizmi? Yo'q. Bilmayman. Endi aldagani bola yaxshi. Jo'natib yubordim-da, qana qilib berishmasin, mazza qilib o'ynaylik deb. Bu qanaqasi? Bolalarni aldab savat to'qitib, uyalmaysizmi? Qanaqangi pedagogsiz? Axir aviakonstruktorlikni o'rgatish o'rniga ularga savat to'qityapsiz. Axir o'quvchilarga mehnat darsini puxta o'rgatishingizni talab qilaman. Qo'lingizdan kelmasa bo'shatib qo'ying joyingizni. Boplab chalg'itdim-mi? Yuring, hey, ketdi. Ketdi. Direktor qarab turgan edi. Direktor, yuring. Ha, yuring. Barobar bo'ladi. Voy!
bilan bitta urib qocholab tashlardimu. Shu qizni deb yana 1 yil sinfda qolishni xohlamayman. Voy, o'zim kasibman. Xo'jaakbar tur. Xo'jaakbar tur. Xo'jaakbar, Sardor, Shohru. Majlisdan ketganimiz yaxshi bo'ldi. Qoynog'oganimiz majlisda qo'stagimizni qoqishmoqchi ekan. Ketdik o'ynab kelamiz. Yurlari, ketdik. Otma ko'pdi, yumurta yotdi. Ergash, nima deyman senga otma? Bo'ldi. Jam, kim bo'linglar? Jasur, qara. O'tir. O'tir joyingga. Ergash, qo'ydinga. O'tir. Bu nima yurish? O'tir joyingga. Mana ketyapman. Jim o'tirsa. Diqqat. Yangilik. Yangilik, gapiraver. Gapiraver Mubina. Sinf majlisini boshlaymiz. Boshlaymiz. Majlisimiz Uchoqayin botirlarining qahramonliklari haqidami yana? Nega kulasizlar? Jim bo'laring. Nega kulasizlar? Sinfimizni orqaga tortishyapti. Bunga chora ko'rmasak bo'lmaydi. Ha, bunga chora ko'rmasak bo'lmaydi. Bularga chora ko'rgan bilan baribir foydasi yo'q. Ha, to'g'ri aytyapti. Bunga baribir foydasi yo'q. Menga anavi Sardor Zaynov, Qo'jaakbar va Shohruxni ham yo'ldan uryapti. Undan nima qilish kerak? Men gapiray, men. Ha, to'g'ri gapiryapti. Hammamiz endi Zuhrning gapini eshitamiz. Gapir Zuhr. Haligi gapir. Gapir. Bo'l gapiraver. Boshlasang-chi. Gapir. Nega men gapirishim kerak? Shuncha odam turgan. Nega bu gapiradi? Shuncha odam turibdi. Topib olganlaring doim Zuhr. Topib olganlaring doim men gapiraman. Zuhr. Gapirmayman. Men gapirmayman, chiqding. Nimaga o'tirsang? Nimaga unda chiqasan? Nega chiqding? Gapirging kelmasa. O'zlari qani? Yana qochib qolishibdi-da. Eh. Ana o'rganlaring. Meni kelim. Meni kelim. Dedim senga. Ey, hozir ko'ring kalmaysizlar. Bo'ldi qilaring. Mana esa senga. Ay, mana senga. Ey, nima qilyapsizlar? Ey. To'xtat demay. Ey, dedim senga. Mana senga. Bo'ldi qil. Mana senga. Mana senga. Ay, tepma. To'xtatib olgan. Bilimlar qirolini bu voqeadan ogoh qilmasak bo'lmaydi. Ularni bilimlar qiroli huzuriga olib borish kerak. To'g'ri. Ko'rsin. Ko'paytirsin. Bo'lsin. Bu jumboq masalani o'zi yechsin. To'g'ri. Bolalar hech narsa qilmaydi. Ketdik. Tezroq hal qilishimiz kerak. Hoziroq. Bilimlar qirolini huzuriga. To'g'ri burchakli uchburchakning eng uzun tomoni gipotenuza deyiladi. Gipotenuza kvadrati katetlar kvadrati yig'indisi. Barakalla, barakalla. Buni ma'qulchilikka chek qo'yish kerak. Qirollarga. Assalomu alaykum. Xo'sh, xo'sh. Assalomu alaykum, bobojon. Keling, bobojon, o'tiring. Rahmat. O'tira qoling, bobojon. Bu qanday do'sti bo'lan? Nega bu yerga tashlab berdinglar? O'rmoni dashlar. Tog'i toshlar. Cho'l ummonlar haqqi qirolim. Chidolmayman. Chidolmayman. Biz hurmatli qirolimizga arz bilan keldik. Shunaqa. Bor vujudim bilan sizlarni eshitaman. Bu uchchili zumrashani dastidan dot dot dot. Ular bizni juda ham xo'rlab yuborishdi. Uyga chidab bo'lmaydi. Chidab bo'lmaydi. Har qanday odob axloq chegarasini buzib o'tishdi. Buzib o'tdi. Chidab bo'lmaydi. Shu kungacha tortgan azoblarim, xo'rliklarimni qo'shib ko'paytirib, ayriganda ham natijasi bunga teng kelmaydi, qani. Chet tilini bilish, o'rganish, dunyoga yuz tutish zarur bo'lgan bir paytda ular meni
behurmat qilishyapti. Oh my god. They are very very bad people. Bad people. Ben ortiq chidolmayman. Jumbushga kelgan atom va molekulalarday to'lib ketdim. Qaynab toshmoqchiman. Babajon, sizni xafa qilishdimi? Ey bolajonlarim. Men ko'p narsani ko'rdim. Meni o'zim muhrlashgani emas, mendagi tarixni o'qimasliklari, bilmasliklari ko'proq ranjityapti. Qirol janoblar, bu zumrashalar sahifalarimizga bitilgan bitiklar, bilim, qonun, masala tenglamalarda bir pulga olishmaydi. Ha, ularni aytishicha bizdagi bitiklar hech qanaqa foydasi yo'q, kerak emas narsalar ekan. Qanday chidash mumkin? Bo'lmaydi. Ularning har bir narsaga o'zlarining xulosalari bor. O'zlaridan boshqa hech kim gapini tan olishmaydi. Hattoki ota-onalarni ham gapini mensishmaydi. To'g'ri, to'g'ri. Ha. Mana ularni darslarda bergan javoblarni bir ko'ring. Ko'ring. Qirol janoblar, iltimos qilamiz, ko'ring. Ha. Ko'ring. Ko'ring. Qani Sardorbek, sayyoramizdagi eng issiq o'lka qayerda? Ana. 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 Hindiston. Hindiston? Nimaga endi Hindiston? Chunki u yerning odamlari yalangoq yurib, raqs tushishadi. Aytdim, sharmat. Xo'p, qani endi menga xaritadan Hindistonni ko'rsatib berchi. Hindiston. Jim bo'linglar. Hindiston, mana bu yerda joylashgan. Axir u yer shimoliy qutb-ku. Shimoliy qutb? Shimoliy qutb? Shimoliy qutb bo'lsa juda soz. Demak, Hindiston shimoliy qutbda joylashgan ekan. Ko'ryapsizlarmi? Ha. Hindiston shimoldami shu? Shimolmi, boshqami? Hindiston bo'lsa bo'ldi-da. Eshityapsizmi? Qirolim. Ko'ryapsizmi? Bular meni oyog'imni osmondan qiladi. Bularga o'rgatish kerak, o'rgatish kerak. Qutblarni almashtirib bo'lmaydi axir. Ha. Biron bir chora ko'rmasak bo'lmaydi, qirolim. Matematika darsini aytmasak ham bo'ladi. Bore, ye qizg'anchiq. Qani bo'lmasam bizga bir ibtidoiy davr haqida gapirib berchi? Ibtidoiy davr haqida. Ibtidoiy davr. Ha. Ibtidoiy davr juda qiziq davr bo'lgan. Ha, to'g'ri. Chunki u ibtidoiy bo'lgan. Ha, ibtidoiy bo'lgan.
İbtidai davrda qanaqa odamlar bo'lgan, qanaqa hayvonlar yashagan? Ha, qanaqa hayvonlar bo'lgan? Qani gapirchi? Qanaqa bo'lgan? Qanaqa yashashgan? Gapir. Davrning odamlari xuddi bizday bo'lgan, faqat ibtidoiy bo'lgan. Ha, hayvonlarga kelsak, u davrda dinozavrlar bo'lgan. Odamlar mol, qo'y o'rniga dinozavrlar bo'lgan. Bolalar bilim olishni xohlashmasa, kelajak nima bo'ladi? Darhol chora ko'rish kerak. Chora ko'rish kerak. Haqiqatda. Tarixni bilmaslik qanday oqibatlarga olib kelishini tushunasan, bilasan. Juda to'g'ri. Odamzod bilib qo'ysin. Geografiyani bilmaslik nimaga olib kelishini o'rganib qo'ysin. To'g'ri. To'g'ri qara. Meni misol va masalalarimni hurmat qilishlarini xohlayman. Talab qiling. Talab qilaman. Kitoblarni xo'rlagan, jazo yo'q deb o'ylagan o'sha bebosh bolalar shamol doim yer sinib huzurimga kelsinlar. Darhol. Qayerga tushib qoldingiz-a? Bilmadim. Ko'rinishlari ham ajoyib. Ustimizdan ko'rinyaptimi? Sizlar. Sizlarning kitoblaringiz arz qilib kelishdi. Sizlar ularni avaylab o'qib, ilm olish o'rniga xo'rlar emissizlar. Varaqlarni yirtib, to'g'ri emissizlar. Hoy boboy. Nimaga do'q qilasiz? O'zi kim bo'lasiz? Do'q qilasiz. Men bilimlar qiroliman. Ha? Sizlar kitoblarni keraksiz matoqlar deb o'ylar emissizlar? Shunaqa. Shurasmi? Bilma. Shurasmi? Rost, to'g'ri-da. Bu kitoblarning nima keragi bor bizga? Voy. Ha, shu. Shu vaqtgacha yelkamizga yuk qilib nima qilamiz? Ye. A, bular ortiqcha yuk xolos. Voy, eshitdinglarmi? Qarang. O'qishni bilamiz, yozishni bilamiz. Nima qilamiz yelkamizga ortiqcha yuk qilib? Hech bo'lmasa, o'yinga yarab tursin, to'g'rimi? To'g'ri, albatta to'g'ri. O'yin dedi-ya. Eshitdingizmi? Voy. Arsigan mushlar. Darhol chora ko'rmasak, keyin kech bo'ladi. Bu odamga nuqta qo'yish kerak. Musht o'qtalishini qarang, qirol janoblari. Bir savol tug'ilyapti. Endi bularga qanday jazo beriladi? Ularga shunday jazo berish kerakki, ular o'z xatolarini anglab yetsin. Salom va salom. Endi bularni deb hammaga tashvish qo'shildi. Sizlar dangasa, beodob, bezor ekansizlar. Barakalla qizim. Sizlar ana uni kirdi. Noto'g'ri javoblaringiz tufayli buni yod bo'lgan. Baribir qo'limizga tushadi-yu. Xatolar mamlakatiga badalg'a qilinasizlar. Shunday jazolashgan. Toki xatolaringizni tuzatmaguningizcha o'sha mamlakatda qolasizlar. Yaxshi, avvalo sizlar o'zingiz o'ylab topgan Hindistonga jo'naysizlar. Taqdirga chora ko'rib, bularni yo'lga solmaganliklari uchun sinfdoshlari hamda ustozlari qiyinchiliklarni birgalikda baham ko'rishadi. Choriyasini yeb qo'ygan. Ha, to'g'ri. Undagilar ruxsat berarmikin? Hukm qat'iy. Shikoyatga o'rin yo'q. Voy.
mod. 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 Romcha. Siz eshikni yopib kelib borganimda toshni almashtirib qo'ygansiz. Kim? Bilmim. Ha. Ha, qadamni qotilni qilib mali. Men ketgandan keyin toshlar almashtirdim. Bekorlarda aytsiz bo'pti-mi? O'zi doim yetkizib yuradi. Mana bu. Shunaqa bo'lib qoldimi? Ha, shunaqa. Mana. Hey. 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 Mabodo farzandlarimizga yordam kerak bo'lib qolsa, albatta borasizlar. Shundaymi? Xo'p, albatta. Ha, albatta. Albatta. Voy! Voy bechoralar. Endi nima bo'ladi? Adashibsan-da. Hindiston shimolida. To'g'ri aytasan. Mana shu nanoni deb shu yerlarga tushib qoldik. Alikam. Manikam, bu sizning sharobatingizga. Namaste. Salom. Namaste. Namaste. Ye, ular kattalar bo'lsa kerak. Namaste. Namaste. Ye, salom alaykum. Yaxshimisizlar, tuzmisizlar? Namaste. Namaste. Bu yer Hindiston men. Mehmon, ular bizni musobaqada qatnashmoqchilar shekilli. Yoki, malikam, bular aqldan ozgan. Tushmadik. Nima? Qani, unda jang san'atinglardan bir namuna ko'rsatinglarchi. Tushmayapmadik. Nima dedingiz? Tushunishmadim, mehmon. Ular bizni tushunmadi. San'at, til, kata, xana, xayo, xaya, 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 xaya. Samamiyam. Fuf, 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 ay. Kesinasiz malikam, shunaqa! Amaki, bizga Hindiston kerak! Bu yerda qolib bo'ladi-yu, Hindiston kerak! Qizil bo'ladi-yu! Mana qilib o'ynashadi-yu! Mana qilib o'ynashadi-yu! Ana shunaqa Hindiston kerak bizga! Ya! Ya! Ho, qilasiz, nima keragi bor bizga? Biz mazza qilib cho'milishni! Biz mazza qilib banan yeyishni! Banan, buni qoplaymiz! Nima? Bu bizni jang san'atimizni ustidan kulyaptimi? Kulyapsanmi? Bizni davlatdek archib tashlamoqchimi? Qani yigitlar, ularga taekvondodan saboq berib qo'ying. Ha, yavrlaring, bu yoqqa kelaring. Bizni banan bilan mehmon qilishadi. Yep, namaste. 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 Voy, ay, qaytdik-ku. Nima qilyapsizlar? Shogirdlar menga urushmagan degan. Bola, o'zingizlar bosinglar. Ay, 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 ay,
Qaracha kelmayaptimi? Ana kelishadi. Hazirlisin. Bolalar, bular aniq hindlar emas. To'g'ri, to'g'ri. Hindlar yo'ldan o'shardi. Ularni mushtidan oldi, gubish degan ovoz chiqardi. To'g'ri. Axir bular rosta kamiga urishyapti, tep tashlashyapti-yu. Nimasini aytasan? Bo'ldi. Sunson shimolda emas, sharqda emas. Hindiston g'arbda. G'arbda. Voy! Ye? Qayerga yubordi? Shu yer Hindistonmi? Bu yer menga yoqmayroq turibdi-da. Yaxshisi biror joyga bekinib qolaylik, ketdik. Urg'ul kir, kir sekin. Shuncha. O'tir-o'tir. Ye? Bu yoqdan hindular kelishyapti. Hindular kelishyapti. Demak, bu yer Hindiston. Xo'y, o'tir, o'tir. O'tir. Janoblar, mehmonlarni kutib olamiz shekilli, ha? Ha, kutib oladi bu. Ha, kutib oladi. Ha, sizlar ham kutib olasizlar. Nimas? Akkaratta! Anı kardeşlik.
Ya. Ya. Namaste. Ya, bacha. Masalani men yechganim yo'q-ku. Kimdir masalani noto'g'ri yechgan, endi foizlarimiz to'qlashadigan bo'lib turibdi. Sizning vazifangiz-ku. Biz endi o'lib ketaveramizmi? Hey bolalar. Bu qanaqa poiz? Ha, aka. Senlarda chiptalaring bormi? Chipta? Yo'q bizda. Ha, aka. Endi chipta nima keragi bor? Ko'tara. Hot. Agar o'shani kimligini bilib qolsam, boplab adabini bergan bo'lardim. Ha, to'g'ri. Boplab adabini berish kerak. Adabini berganing bilan nima foydasi bor endi? Ha, to'g'ri. Nima foydasi bor endi? Agar poyizga biror nima bo'lsa, hammangni ustozga aytib beraman. Aytadi, bu hammamizni aytadi. Qo'rqmanglar. Men bir marta dengizda kemada suzib ketayotganimda xuddi shunday voqeaga duch kelganman. O'shanda kemani o'zim qutqarganman. Qanday? Tuyalar bilan kelib kemani tortib. Yolg'onni ham yeb bor. Dengizda tuya nima qilsin? Ehtimollar nazariyasiga ko'ra biz omon qolishimiz ham mumkin. Qanday? Qanday?
Lekin bu ehtimoldan yiroq. Oyim bugun qonim mahbubina. Yangi o'sgan maysalar ustida yalang oyoq chopib, chudringlardan bahra olgim kelyapti. Hoy, nima deyapsan? Axir yalang oyoq yurib bo'lmaydi-ku. Oyog'ingiz zirabcha kirib ketsa, qoningga infeksiya tushishi mumkin. To'g'ri, qoningga infeksiya tushishi mumkin. Sizlar romantikani qayerdan ham tushunardinglar? Romantika bu, romantika. Sen qayerdan bilarding romantikani? Jim bo'linglar. Biz o'zimizni qo'lga olib, majlis o'tkazishimiz kerak. Hoy, nima qilyapsizlar? Ha, o'zimizni qo'lga olyapmiz. Jasur, qara. To'g'ri qiliq qil. Bo'lmasa o'zim qo'lga olib qo'yaman. Ha, to'g'ri qo'lga olib qo'yadi. Bu hammamizni qo'lga olib qo'yadi. Uf, majlis, jonga tegdi-ku majlis. Uyda ham majlis, ko'chada ham majlis, poyezdda ham majlis, maktabda ham majlis. Jonga deb ketdi-ku majlislaring. Bilmaganing majlis. Nima, hamma yerda majlis qilaverasanmi? 5 yildan beri majlis. Yiling majlismi? Nima bola seni? Hoji boy, ko'rinishim yaxshimi? Soch turmayim yaxshi turibdimi? Yarashibdimi? Ha, soch turmaging yarashibdi, lekin sen unga yarashmabsan-da. Biram qopalsan, shunday vaqtda ko'ngilga asqiya sig'arkanmi? Yosh paytda ko'ngilga soch turmagi sig'adi-da. O'rgildim, tannos. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu qanday poyiz? Qayerga olib ketyapti? Amaki? Amaki? Bizga nima bo'layotganini tushuntirib bera olmaysizmi? Bu qanaqa poyezd, qayoqqa ketyapti, nimaga ketyapti? Hali ham tushunmadinglarmi? Axir bu matematika darsligidagi A punktidan B punktiga qarab ketayotgan poyezd. Sizlar shuni yo'lovchisi bo'lasizlar. U tarafdan bizga qarab yuk poyezdi yo'lga chiqqan. Oralaringda kimdir masalani noto'g'ri yechib, to'g'ri deb turib olgan. Uning yechimiga binoan endi poyezdlar to'qnashishiga to'g'ri kelyapti. Poyezdlar qachon to'qnashadi? Qayerdan bilaman? Faqat buning uchun o'sha xato qilgan bola aybiga iqror bo'lib, poyezdlarni to'qnash kunigacha masalani to'g'ri yechib berishi kerak. Shundagina omon qolishimiz mumkin. Lekin bunday bo'lmaydi shekilli. To'xta! Bu men edim. Endi kechiringlar. Men masalan noto'g'ri yetgan edim. Ha, hali senmiding? Bir urib mana shu qovoq kallangni uchirib yuborsam nima deysan? Ha, nima deysan? Hoy, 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 shoshma o'g'lim. Aybini tan olish ham bir mardlik. Bo'lmasam, Hojakba mardlik ko'rsatibdi-da. Balattan korktum lan! Vay!
bizni hammamizni hayotimiz seni qo'lingda. Agar masalani to'g'ri yechib bersang, halokatdan qutqarib qolishing mumkin. Agar masalani to'g'ri yechib bersang, boshqa sening masalang majlisda muhokama qilmaymiz, iltimos. Xohlasang, sinfda shef bo'lasan. İltimos sendan. Hojak bor, masalani to'g'ri yechsang, men senga har kuni hot dog olib beraman. Lekin tezroq yech, iltimos sendan. Agar omon qolsak, bepoyon dalalarimizni aylanib huzurlanardik. Masalan, ustida cho'zilib, moviy osmon tomosha qilgan bo'lardik. Yetsa yaxshi bo'lardi-da, vaqt ketyapti, iltimos. Sen har tanafsda qo'llaringni yudirurmayman, iltimos. Faqat masalani to'g'ri yechgin. Agar to'g'ri yecha olmasak, seni ustozga aytib beraman. Ha, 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 aytadi bu. Ha, aytadi. Mazda. Men senga har doim mustaqilishni ko'chirishga berib turaman. Yo'q, ko'chirtirgan uchun ham mana shu ahvolga tushib o'tiribmiz-ku. Hojagi bir, agar sen masalan yechib bersang, senga eng sevimli qo'tiqni sovg'a qilaman. Og'ayni, bir amallagan vaqt o'z qolyapti axir. Axir men masalaning shartlarini bilmayman-ku. U harakat qilmoqchi, yashasin. Ularga yordam berish kerak. Eh, shu yerda matematika kitobi bo'lganda edi. Unga yordam beramizmi? Albatta yordam berish kerak. Ish qilib aqliga aql qo'shilsin-da. Hurmatli qirol, ijozat bering, yordam beray. Boraylik. Boring, yordam bering. Yordam bering. A punktidan B punktiga qarab ketayotgan poyezdning uzunligi 700 metr. B punktidan A punktiga qarab ketayotgan poyezdning uzunligi esa 800 metr. Qo'sh. Yozishga beringlar. Menda lab bo'yog'i bor, lekin bermayman. Tezroq berib qo'yinglar. Iltimos, meni berib qo'ying. Ber, ber. Mayli, ola qol. Xo'jayin, tezroq yozib bering. Do'stim, do'stim. Namchi chug'unlashasanlar. Xo'jakbarga xalaq bermalaring. Ha, fikrini jamlab olsin. Tinch qo'yinglar. Endi hamma xo'jakbarni xoli qoldirsin. Jasur, uning yoniga hech kimni qo'yma. To'g'ri aytyapti. Xo'jakbar, uzr, men senga yordam berolmayman. Xo'jakbar, do'stim, men senga ishonaman. Ha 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 ha!
o'sha paytda jinni zavrlar bo'lgan deb ishonmadilaring. Qochding! Mende gugurt var. Bularni davrida dinozavrlar ham bo'lgan ekan, debdi. Shuni kasofatiga dinozavrlar paydo bo'lib, ularni qabilasini qirib tashlabdi. Tirik qolganlari shular ekan. Endi shuni kasriga senlar bilan bizni dinozavrlarga yem qilib, o'zlari qochib qolishmoqchi. Bu men edim. Sen miding? Sen bo'lmaydimi? Akamani qatam. Yo'q bo'lsa, o'zimni xatomni to'g'irlayman. Ha, to'g'ri. Lekin buning uchun tarixni bilishim kerak. Tarix fan anka. Bu yerda tarixni biladigan daraxt bor ekan. Shu daraxtni topish kerak ekan. Ha? Shu daraxtni topmasang, hech narsa o'nglanmaydi. Daraxt bu daraxtlar emas. Agar ertalabgacha qaytmasang, hammamizni dinozavrlarga yem qilishmoqchi.
Bormasam bo'lmaydi. Yordam bering, zudlik bilan yordam bering. Bolalarim bizni ko'z yoshini ko'rish menga juda ham og'ir. Dinozavrlar eramizdan 65 million yil avval yashagan bo'lib, juda katta hajmdagi meteorit sayyoramizga urilishi natijasida qirilib ketganlar. Ibtidoiy davr esa eramizdan 2-3 million yil avvalga to'g'ri keladi. Bu davrda ibtidoiy odamlar yashagan bo'lib, ular o'z ehtiyojlariga yarasha toshlardan mehnat qurollari yasab olganlar. Bu qurollar bilan ov qilganlar, toshlarni bir-biriga urib olov chiqarishni o'rganganlaridan keyin parranda va hayvon go'shtlarini pishirib yeya boshlaganlar. Oh!
aka. Rakdor. Men xatoimni tuzatdim. Endi dinozavrlar yo'q. Aka mana qo'ydi. Mana aka deb aka. Qo'ya. Alay kelni qo'pat. Yaxshi. Yaxshi. Zo'r bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Sizlar o'z vazifalaringizni yaxshi ado etdinglar. Rahmat, rahmat. Endi qaytishlaringiz mumkin. Xo'p bo'ladi, qirolim. Xo'p bo'ladi, qirolim. Qani ketdik. Barakallah. Rahmat, muhtaram qirol. Sizga ham tashakkur. Ye? Ye? Qaytib keldik, bolalar. Ye, bolalar, kitobimiz. Voy, rahmat sizlarga kitobjon. Mana ingliz tili, mana kimyo. Mana mening kitobim aytgan. Tarix. Shular bizga yordam berishdi. Rahmat sizlarga kitoblarim. Ana va Sardor Naynov, Hojikbar va Shohbuxiy ham yo'ldan o'ryapti. Bunga chora bo'lmasak, bo'lmaydi. Ha, to'g'ri, bo'lmaydi. Do'stlarim, bolalar. Sizlarga nima bo'ldi o'zi? Ana ular kelishdi. Majlisdan qochganlaring uchun sizlarni ustozga aytaman. Ha, aytadi. Ustozga aytishi kerak yo'q. Mina. Qalaysa? Jasur do'stim, sog'inib ketdim. Qani interesan? Yasmina, sen shundoq ham go'zalsan. Ey, Umida, sen qalaysan? Qo'ysang-chi. Ey, Xotima do'stim, qalaysan? Yaxshisan? Sen yo'qadi. Odam sog'inib yur deylar, ey bolalar. Yaxshimisan? Ya o'g'il do'stim. Ey, yerga. Qalaysan, sog'in? Yaxshi yuribsanmi? Yaxshisan? Yaxshisan? Ehtimollar nazaringizga ko'ra senlarning kelishing yo'q edi. Lekin bu ehtimoldan xoli. Mahfuza, yaxshimisan? Senchi erkan. Qalaysan? Jonlarim, farzandlarim, nabiralarim. O'qing. Ilmli, bilimli bo'ling. Faqat ilm olgan farzandgina o'z erini, vatanini hurmatiga sazovor bo'ladi. Assalomu alaykum. Ularni o'tirishini qara. Bo'ldi, dars kiramiz. Endi yaxshi o'qimiz. Kech bo'llaring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom.